Tibbiyot Tibamed shirkati qora sedana yog'idan tayyorlangan dorisini menga olib kelganlarida men aytdimki, bu qaysi kasalliklarga davo? Ular javob berishdiki, savolni noto'g'ri berdingiz. Qanday berishim kerak edi? Qaysi kasallikka davo emas bu deb berishingiz kerak edi. Shunday ekan, bu kapsulalarni sizga ham taqdim etamiz. Kasal bo'lganingiz uchun emas, kasal bo'lishni istamaganingiz uchun. Turkiyaning Tibbiyot Tibamed shirkatiga oid qora sedana kapsulasi yurak kasalligida, nafas olish yo'llari, oshqozon ichak traktida, buyrak va jigar kasalliklarida, infeksiya, virus va gijjalardan tozalashda ham yordam beradi. Profilaktika maqsadida qo'llanilganida ko'plab kasalliklarning oldini oladi va immunitet tizimini ko'tarishga yordam beradi. Tibamed qora sedana yog'i yuqori sifatli sedana donachalaridan ishlab chiqariladi. Qoplamasi halol jelatindan tayyorlanadi. Mahsulot barcha turdagi sertifikatlarga ega. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati bepul amalga oshiriladi. Tibbiyot Tibamed siz bilan. Sizchi?